Soat, 2 soatda yedirib turing. Bo'lishga mumkin emas. Shirinlik so'rasa, faqat xurmo, magiz, yong'oq и финики eng zo'ri. Kun davomida uchtadan yettita, Xurmo bor. to'qqiztagacha, uchta, yettita, to'qqizta, o'zini anaqasi bor. Kun davomida yesa, anaqa xurmoni ichidachi shunaqa narsa borki, anaqa ferritin bor, gemoglobinni zo'r ko'taradi. Hamma B kompleksi vitaminlar borda, keyin кишечник ini yaxshi tozalaydi, клетчатка. Хорошо, o'ziga ham tavsiya qilaman. Rangi zo'r bo'lib qolibdi yuzlaringizni. Aytyapman nimaga, Nozim aka, o'sha kecha toshmalarim qaytdi уже. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Yanada boshqacha bo'ldi. Молодец. Bu endi ikkinchi kuningiz, hali oldimizda 3 kuningiz bor. Hali tozalovlaringiz yo'lda, detokslaringizni yana ichasiz. Siz bilan man bir oydan keyin gaplashaman. Ровно bir oydan keyin anaqa kosmetologga borsangiz bo'ladi. Hozir emas, kosmetologga сразу borish kerak emas. Mana bir oy o'tadi, detokslaringizni olib, o't qopingizni yuvib, tozalab, hamma narsani olib bo'lganingizdan keyin yuzingizga bori chiqadi. Ana undan keyin kosmetologga boring. Kosmetologga уже.